Assalomu alaykum. Qizim keling, xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun xudo xolasa 14 avgust bo'lsa, yozni ham o'tishiga oz qoldi. Yoz o'tmoqda ham xush kelibsiz. Mana 3 kun burun onalar keldi. Xorazmlik qizimiz Toshkentdan keldi mana. Ham muxlisimiz, ham mehmon shu oilamiz va qizim do'stlari. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Bog'larni aylanib bir maktab bo'yicha maqtanaylik. Assalomu alaykum, hurmatli dodam podpishchiklari. 2 yil oldin keluvdik bu joylarga, maza qilib ketuvdik. O'shanga yana xumor tutib, mana keldik. Undan ham chiroyli bo'pti bog'lar, mevalarni qaranglar, mana hozir priyam daraxtni o'zidan uzdik. Mana bu uzumlarni menimcha kamera yetkazib bera olmayapti bu go'zalliklarni. Odam kelsa bir sokin, qishloq ovozi. Radioda milliy qo'shiqlarimiz prям zo'r de. Buncha sizlar kelishlaringiz kerak, o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rishlaringiz kerak. Tavsiya qilaman. Juda ajoyib bog', fayzi bor. Hammani taklif qilaman, kelinglar, ko'zlaringiz bilan ko'ringlar. Bularni mana shunday daraxtdan uzilgan, shunday suvda yuvasiz-da. Mazza qilib yeysiz. Bo'ldi, boshqa ish qilmaysiz. Kattakon rahmat. Har doim kelganimizda quchoq ochib kutib olasiz, ishingiz rivojini bersin. Har doim bog'ingiz mana shunaqa bo'lib gullab, yashnab, hosilingiz mo'l bo'laversin, biz mazza qilib kelib, yeb, dam olib ketaylik. Ha, qizim Italiya safariga bordim dedingiz. Nima ozgina gapirib qo'ying, kimgadir qiziq bo'lar, nima qilib, nima ish qiladi deb qiziqishadi-yu odamlar. Bir oy oldin Italiyani o'sha Rim shahriga xalqaro qishloq xo'jaligi jamg'armasiga ifatga borib keldik. O'tda endi o'sha sog'lom oziq-ovqat konferensiyasi bo'ldi, mirovoy darajada butun dunyodan, butun katta-katta rivojlangan davlatlardan vakillar keldi. Biz O'zbekiston nomidan bordik. Ancha narsalarni o'rganib keldik. Baribir o'zimizni, tabiatimiz, o'zimizni mana mevalarimiz yetmaydi. Yedik ovqatlarini, mevalarini yedik. Nutam O'zbekistonda kammas. Dubayga ham borib keldim. Endi unda oilaviy dam oldik. Mart oyida tarvuz yeyapmiz, tarvuz yeganga o'xshamayapmiz. Bu o'zimizni tam boshqacha baribir. Ajoyib. Ha, demak, biz O'zbekistonimizni meva-chevasini farqi bor ekanda. Juda bor. Suvida ham farqi bor, mevasida ham farqi bor. O'shaning uchun bizada ham arzon, ham juda mazasi bebaho O'zbekistonga yetmaydi. O'zimizni davlatimizga, o'zimizni vatanimizni tuprog'i, suvi bebaho baribir. Ha, sog' bo'ling, salomat bo'ling endi. Rahmat, siz ham ishlaringiz rivoj. Oshni pishiringlar endi. Ha, nima? Kelinglar. Ha. Etta siz borgan joyda guruvak, qovunni guruvak deysizlarmi? Xorazmda guruvak, mana qovun, qovun sayli bo'yapti. U tomonda ham qovun bor ekanmi chet ellarda? Qovun bor, lekin guruvak ta'mi faqat Xorazmning o'zida. Qovunni men ozgina yeb ko'rdim. Tam boshqacha. Ha, ha, o'zimizdagi boshqacha O'zbekiston. Ha, o'zimizdagi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Dunyo bo'yicha o'g'il-qizlarimiz ko'ladi, ko'rishadi, tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Happy and beautiful life. I invite all of you who lives around the world, who speaks English language, I invite you guys to come to Uzbekistan to see our beautiful historical places, to see our people. They are so loves guests from all over the world. They all come welcome you guys. I invite you come see and taste our delicious fruits. Yo, Matt.
musofirda yurgan vatandoshlarimizga, dindoshlarimizga ham ison-omon yurishini, topayotgan rizqlari halol, barakali bo'lishini, vatanimizga yaxshi kayfiyatlarda, yaxshi niyatlarda kelib, har doim mazza qilib ketishlarini tilab qolaman. Xonadonlariga fayz omad kelsin. Amakimni ham ishlarini rivoji bersin. Mana opam ham olib keldilar. Iloyim nima deydi? Ishlarini rivojini bersin, oilasiga baraka bersin. Rahmat barchaga. Musofirdagi akaxon, opaxonlarimizga ham oilasiga qut baraka tilab qolaman. Barchaga rahmat. Kuzatishda davom qiling. Eng zo'rlari faqat amakimni profillarida. Rahmat. Bu ham bir gashti bor. Nima bo'lsa ham sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. O'sha musofir yurtlarga borib kelsiz, doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Vatanimizga xizmat qiling. Amin. Aytganingiz kelsin, rahmat. Hammamizga nasib qilsin. Xo'p, mana bular pinkledi olmalari, kuzda bo'ladi, eng qimmatbaho zamonaviy olmalar. Mana bulardan ham tatib ko'ring. Bular o'sha kuzda pishadi deya? Uzumlar bu nima sorti? Ketmon sobi deydi. Uzumni o'zimiz. Mazasi vobshe boshqacha. Tami bor. Uzum. Menda hozir bir 10 xildan ortiq uzum bor. Yo'q. Bu ketmon sobi, tami juda ham boshqacha. Yeb ko'rsangiz, ajoyib. Juda boshqacha ekan. Ancha dumalo uzum ham bor ekan, nomini nima deydi? Bu volgadon. Ha, o'sha ham tami. Mana dumbillar olasiz, makkajo'xori ekib qo'yganmiz. Bekar turmaydi yerlar. Mana olmalar yana bular. Bular ham kuzgi olmalar. Ayoqlarga ehtiyot bo'lib. Assalomu alaykum, hurmatli aziz muxlislar, o'rtoqlar. Barcha do'stlarga Farg'ona Oltiariqdan salom. Mana bugun bizga Xorazmdan mehmonlar. Keling, xush kelibsiz opa. Marhamat. Assalomu alaykum, Mashhur akamni podpischiklari. Biz Mashhur akamizni bog'ina keldik. Bog'larda manzaralari zo'r ekan, dam olishga vadik. Hosillari mo'l bo'lgan uzumlari, olmalari, anjirlari. Manzaralari ham dim yaxshi. Tabiat go'zal. Tabiat go'zal. Oltiariqqa kelganingizdan xursandmisiz? Xursandmiz. Kelinglar. Xorazmda qaysi mahalla qishlog'ini ayting, o'rtoqlaringiz borashaqa ko'rib tura, salom ayting. Qaysi mahallasidan? Urgan shahridanmiz. Ikki opaya ikkimiz keldik dam olishga. Hammangizga salom. Mahalladoshlaringiz, o'zingiz. Mahalladoshlarim, chiqallarim, hammangizga salom, opaylar salom, og'aylar salom. Sizlar ham olib kelamiz, Ashur akamni bog'ina. Olib marhamat, tatib ko'ringlar o'zimdan bemalol olib, qo'rqmay olib yoring. Ko'ringchi? Yedik. Mazasi. Qani? Ajoyib, tim mazali. Har xil sortlari bor ekan uzumlarni. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana o'sha ancha joydan keflar havas qilib keldim. Taqdim bo'lib yuboraman. Akima xonim, rahmat, bizni mehmon qildi. Ha, ovqat yediradimi? Voy, juda. Oltiariqni somsalaridan, shashliklaridan yedik. Hozir endi Qiziltepa taratoridan dam olasizlar endi? Ha, xudo xolasi. Yaxshi, sog' bo'linglar. Yaxshi, rahmat. Omon bo'linglar.